Assalomu alaykum do'stlar, efirda Nodir arxitektor. Bugun ko'rib chiqadigan mavzuyimiz yashil arxitektura va energiya samaradorligi haqida gaplashamiz. Yashil arxitektura degani bu nima? Asosan yashil arxitektura deganda ko'z oldimizga landshaft dizayni keladi, ya'ni hovlidagi, uydagi, bog'dagi o'sha bino joylashgan hudud atrofidagi yashil o'simliklar ko'z oldimizga keladi. Lekin faqatgina bog'dagi yoki binoni hovli hududidagi yoki tashqaridagi o'rmon yoki boshqa hudud yashil hudud sanalmaydi arxitekturada. Arxitekturada binoyam tabiatda bir bo'lagi sifatida e'tirof etilsa va shu bino qaysidir ma'noda hozir bugungi kunda urbanizatsiyalashuv jarayonida demografik o'sish hisobiga ko'payayotgan aholini o'rniga shu talabiga, ehtiyojiga bino qurilayotgan binolar tabiatda o'simliklarni, daraxtlarni o'rnini egallab, yashil maydonlarni kamaytirib, kislorodni va boshqa iqlim isishiga, global iqlim isishiga sabab bo'layotgani, havoda mashinalarni ko'payib ketganligi sababli yuzaga kelayotgan muammolar, har xil gazlarni insonni o'pkasiga zararli bo'lgan sanoat ishlab chiqarishdagi havolarni mavjudligi, shu balansi buzilganligi, ya'ni daraxtlar fotosintez jarayonida o'zini kislorodni chiqarish xususiyatiga egaligi bilan yer yuzini shu klimatiga katta ta'sir o'tkazadigan xususiyat hisoblanadi o'simliklar mutlaqo. Hop, bu arxitekturada umuman binoni umuman atrofidagi landshaft qismi, balki devor qismi va uni tom qismida ham qo'llash mumkin. Bu yashil arxitekturani tatbiq qilish mumkin. Bu qanaqa bo'lishi mumkin, yuzaga keladi? Bu yerda maxsus talablardan kelib chiqqan holda, o'sha hududda iqlimidan kelib chiqqan holda o'simliklar tanlanadi, ya'ni qaysidir iqlim issiq iqlim bo'lsa, u yerda o'sadigan tropik o'simliklar mavjud va u yerdagi iqlim sovuq iqlim bo'lsa, o'ziga yarasha archa, shunga o'xshagan daraxtlar, o'simliklar mavjud bo'ladi. Umuman bu fasllarga aloqador o'simliklarning xususiyati muhim hisoblanadi, ya'ni yoz kunlarida baland-baland daraxtlar bor joylarga ko'pchilik intiladi, bog'larga intiladi, parklarga, chunki yerdagi salqinlik, kislorodda ko'pligi shu insonlarni o'ziga jalb qiladi. Tog' hududlariga intilish, yerdagi atmosfera, havo muhiti insonlarga yaxshi ijobiy ta'sir qilgani uchun havo og'irlashgan paytlarda, yoz kunlarida ayniqsa insonni o'ziga jalb qiladi shu hududlar. Hop, endi bu dizaynni ishlab chiqishda ma'lum bir qoidalarga tayangan holda, ya'ni oldingi bilim va ko'nikmalarga asoslanib amalga oshirish kerak, tajribaga asoslanib. Bizdan oldin, O'zbekistondan oldin hozir bu anaqa muammolarni boshidan kechirgan davlatlar bor, yirik shu davlatlardan ayniqsa bu hozir dolzarblashib boryapti. Urbanizatsiyani ma'lum bir cho'qqisiga yetgandan keyin Xitoy, boshqa davlatlarda umuman katta smoglarni hosil bo'lishi, quyosh nurlarini o'tmasligi, zararli gazlardan to'plangan shu smog bulutlar, yog'ayotgan yomg'irlar, hammasi buni tasdig'ini topyapti. Endi shu bilan birga fasllarga aloqador jihati, ya'ni kuz kunlarida qazonga aylanishi, shu sababli bu muammo mavjud, ya'ni ma'lum bir fasllarga moslashgan daraxtlar o'zini bargini tashlashi oqibatida atrofga shu chiqindi tarqaladi, uni yoqish masalasi, ya'ni zararli shu yig'ilgan baylarda yig'ilgan zararli gazlarni yoqish natijasida yuzaga keladigan muammolar ham mavjud, qazon muammolari. Lekin bunaqa o'simliklar ham bor, ma'lum bir muddat, uzoq yil muddat
xizmat qilishi mumkin. Archaga o'xshagan, ya'ni faslda o'zgarishi bilan barglar to'kmasdan, atrofni toshlantirmasdan dekorativ xususiyati ham bor ko'rinishi. Bu tabiatga yaxshi ta'sir qilishi mumkin. Shunaqa usullarni tanlash va biz o'tgan loyihalarda, arxitektura loyihalarida shu narsani inobatga olsak, insonlarning hayotiy faoliyatida sifatiga ham juda yaxshi ta'sir qiladi. Va bu narsani, bitta narsani unutmaslik kerak. Har qanaqa proyekt amalga oshirilishi uchun baribir iqtisodiy tarafni ham inobatga olish kerak. Ma'lum bir loyiha amalga oshishi uchun ekonomik jihatdan muvofiq bo'lishi ham kerak. Bu xususiyatdan umuman butun shaharni ta'minlashda ahamiyatli hisoblanadi. Shahar umuman tashkil topishida, shu ma'lum bir hududda joylashishida ungacha bo'lgan bosib o'tilgan yo'llar bor, ya'ni shaharga mos keladigan sharoitlarni aniqlash, suv, yerdagi tuproq, o'simliklar o'sishi mosligi barchasi aniqlangan holda amalga oshiriladi. Bu narsa har bitta hududda, ya'ni yer yuzida ekvator chizig'iga nisbatan olinganda issiq va sovuq hududlar nisbatan olinib, bu taqqoslanib, tajribadan o'tkazilib keladi necha yildan beri. Bu narsa insonlarni hozirgi kundagi, bugungi kundagi yaxshigina o'ylantirayotgan masalalardan hisoblanadi. Landshaft umuman binoni atrofini o'simliklar bilan jihozlash umuman har bitta xonadon uchun o'ziga yarasha dekorativ ahamiyatga ega va salomatlik jihatdan ham yaxshi ta'sir qiladi. Masalan, har bitta insonni psixologiyasida yashil rang tinchlantiruvchi rang hisoblanadi. Bu o'rganib chiqilgan eksperiment hisoblanadi. Insonlar psixologiyasiga asabiylashishiga, boshqa narsaga bu jiddiy ta'sir qiladi. Shahar aholisi zichlashgan sayin shahar muhitida bog'lanish kamayishi natijasida insonlar shu domdagi baland qavatli uylarda, domlarda yashashi hisobiga faqat shu uy ichida, ya'ni yashil muhitsiz asabiylashishi, depressiya tushishi oshib borishi statistikalari aniqlangan. Atrofdagi, ya'ni har bitta muhitda bog' bo'lish shartlari umuman shu standartlarda belgilangan, lekin hozirgi kunda bu standartlarni amalga oshirish uchun oddiy jihatdan imkoniyat yetmaganligi uchun parklarni soni aholi soniga nisbatan kamroq, ya'ni shu yangi qurilayotgan binolar ham atrofdagi radiusini o'rganib chiqilganda aholi soni zich, yerdagi xizmat ko'rsatgan parklar mavjud bo'lsa ham juda ham kam insonga xizmat ko'rsata oladi. Zichligini hisobiga insonlar yetib bormasligi ham mumkin va bunaqa bir qator muammolar bor. Har bitta landshaft dizayn bo'ladimi yoki umuman binoni green arxitekturasi bo'ladimi, yashil arxitekturasi, ya'ni devorlarda o'sadigan maxsus o'simliklar bo'ladimi, bu o'ziga yarasha pluslari ham bor, ma'lum bir minuslari ham bor. Endi hozir kunda muammoni kattaligidan kelib chiqilganda muammoni asosiy jihati bu plyuslari ko'proq, ya'ni rivojlanayotgan davlatlarda yashil arxitektura energiya samaradorligini oshirishga ham yordam beradi. Masalan, katta hududda, changli hududda, ya'ni transport qatnovi ko'p hududda ekiladigan daraxtlar shu orasidagi masofada, oraliq masofada daraxtlar joylashtirilishi bu changlarni uchishiga, ya'ni ichkariga, binoga zararli, changli har xil gazlarni nisbatan kamroq o'tkazishida to'r vazifasini ham o'taydi. Buni mana misol tariqasida uydagi hovlidagi daraxt bargini shu yozda mana kuzga yaqinlashib qolgan hududda tushganda bilinadi. Bu ichkaridagi nisbatan daraxtlarda bargida chang kamroq bo'ladi. Lekin tashqaridagi ko'chadagi shu mashina yo'lga yaqin hududda
Maşina qatnımın nəticəsində yüzəyə gələn çənglər barqla yapışan halatda boladı. Bu, öz-özdən şu daraxı göz bilan görünüp durgan bitti çanglanın xüsusiyyatını namoyon qıladı. Filtr, kondisioner filtrları ham hozir bugungi kunda mavjud. Lekin tabiiy bilan sunniylik orasida ancha farq bor. Bu haqida internetda manbalarni o'qish mumkin. Ya'ni tabiiylik insonga maqulroq. Organik masalan, sovuq buyumlardan, betonlardan, yashillardan shu inson foydalanganda salomatligiga zarar, boshqa suv kunlarda zarar o'tishi, boshqa narsalar kasalliklarga sabab bo'lishi ham bu arxitekturani bevosita foydalanuvchisi insonlar bo'lgani uchun ahamiyatga olish kerak materialni, ya'ni daraxt, organik materiallar inson uchun bu anaqa foydalanishiga qulay va samarali hisoblanadi. Umuman olganda darsimizni mavzuyimiz shundan iborat edi. Bu fanni chuqur o'rganish, internetda manbalar juda ham ko'p, uni o'rganish orqali har bitta ishlab chiqilayotgan loyihada atrofini shakllantirishda landshaft dizayni bo'ladimi, atrofidagi binoni umumiy shakli bo'ladimi, o'shanga uyg'unlashtirish mumkin. Shu haqida ham internetda manbalarni ko'rib, asosan YouTube'da, ingliz tilida manbalarni kuzatish orqali ancha ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Endi bu to'g'ridan to'g'ri ettigi o'simliklarni olib kelish maqsadimiz bo'lmasa ham, lekin o'sha ma'lum bir usullarni, uslublarni o'rganish, ya'ni binoni qaysi hududda qanaqa o'simlik qo'llash mumkin. Foydalanuvchi inson bo'lgani uchun baribir funksional jihatdan, ergonomik jihatdan, hajm jihatdan qanaqa daraxtlarni qo'llash hammasi ma'lum bir standartlarga asoslangan holda mavjud. O'shalarni o'rgangan holda bizda tatbiq qilib, o'zimizga moslashtirib, ya'ni transformatsiya qilib o'zimizga qo'llasa ancha maqsadga muvofiq bo'ladi, foydali bo'ladi. Keyingi efirlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. O'zingizni studiyada ishlashdan, bilim olishdan hech qachon to'xtamanglar.